Qandli diabetni, ya'ni sahrni birinchi turini uy sharoiti tekinga davolash sirini o'rgataman do'stlar, qo'shimcha sifatida. Qani ketdik. Birinchisi bu chernika mevasi bo'ladi. Aynan bizga barglari asqotadi. Qondagi shakarni pasaytirish uchun, ko'z nurini va asabni himoya qilish uchun kerak bo'ladi. Ikkinchisi lyubista giyohi. Bizga buni ildizi kerak bo'ladi. Diabetda buyraklar orqali zaharni chiqarib, jigarni yengillashtiradi. Birinchi o'rinda oshqozon osti bezini yumshoq rag'batlantiradi. Uchinchi giyohimiz krapiva, ya'ni gazanda o't nomi bilan mashhur. Yangi qon hosil bo'lishiga yaxshi samara beradi. To'rtinchi giyohimiz achchiq ermon, achchiq shuvoq nomi bilan mashhur. Polin gorkiy deb nomlanadi. Immunitet uchun juda ham kerak. Beshinchi giyohimiz korin lapuxa, qondagi zardobni tozalaydi, B hujayralarini yangilaydi. Oltinchi giyohimiz bu momaqaymoq ildizidir do'stlarim. Safroni haydaydi, jigarga yengillik beradi do'stlar. Hech qachon kasal bo'lmanglar. Alloh taolo barchaga shifo bersin.